allergik kasalliklar haqida bugün suhbat olib boramiz. Allergiya bu o'zi nima? Allergik kasalliklar bu bütün umr davom etadi degani emas. Vaqtida murojaat qilib kelsanglar, albatta buni bizlar to'xtatib qolishimiz mumkin. Allergik kasalliklarga moyillik bu nasldan naslga o'tishi mumkin. Har xil dorilarni qo'llash natijasida har xil dori allergik kasalliklari kuzatilmoqda. Dorini iste'mol qilishidan oldin, hattoki yeyotgan narsani iste'mol qilishdan oldin faqat allergolog bilan maslahatlashgan holda qilishi zarur. Bemorlar keladi doktor, menda faqat bahor oyida apreldan may oyigacha burnim bitadi, nafasim chiqadi, yo'talaman dedi. Shunaqa yashayveramanmi, jonimizga tegib ketdi-ku degan holatlarni ham kuzatamiz. Allergik kasalliklardan qancha tez tuzalishni xohlasanglar, shuncha oldin murojaat qilishingiz kerak bo'ladi. Ben Ahmedov Xushnud Saparbayevich, Oliy toifali shifokor allergologman. Bugungi kunda Global Medical Center klinikasida faoliyat olib bormoqdaman. Hozirgi kunda allergik kasalliklar juda ham aktual bo'lganligi uchun allergik kasalliklar haqida bugun suhbat olib boramiz. Allergiya bu o'zi nima? Allergiya so'zi bu grekcha so'zdan olingan bo'lib, allos begona, ergos ta'sir degan ma'noni bildiradi. Ya'ni begona moddani organizmga ta'siri degan ma'noni anglatadi. Har bitta allergen u odam organizmiga tushgandan keyin odam organizmidan allergenga nisbatan antigenlar ishlab chiqariladi va uni yot modda deb unga qarshi himoya hujayralarini ishga soladi. Allergik kasalliklarning bir nechta turlari mavjud. Masalan, organizmda ko'zga keladigan bo'lsa allergik konyuktivit, burun shilliq qavatlarida allergiya bo'ladigan bo'lsa bu allergik rinit deyiladi. Nafas yo'llarida, bronxlarda bo'ladigan bo'lsa bronxial astma deyiladi. Organizmda terida bo'ladigan allergik holatlarning turlari ham juda ham ko'p. Bu qavarchiqlar, ya'ni eshak yemi deyiladi. Masalan, qovoqlarni yuzlarni shishib ketishi bilan bo'lishi mumkin bo'lgan allergik holatlar angioneuritik shishlar yoki kvinki shishlari deb aytiladi. Barcha organlarda o'zini allergik holati, allergik kasalliklari kelib chiqishi mumkin. Allergik kasalliklarning turlari juda ham ko'p. Masalan, yoshlikdan bolajonlarimizda tug'ilishi bilan paydo bo'ladigan, xalq tilida mana diatez deymiz, atopik dermatit deyiladi. Atopik dermatitlar bu qadamma-qadam boshqa organlarga o'tishi mumkin bo'lgan allergik kasallik hisoblanadi. Ko'pchilik bemorlarimiz savol berishadi, allergiya yuqadimi yoki nasldan naslga o'tadimi degan savollarni berishadi. Allergik kasalliklarga moyillik bu nasldan naslga o'tishi mumkin. Agar ota-onaning bittasida yoki onada yoki otada bo'ladigan bo'lsa, bu 25-30% bolalarga o'tishi fanda tasdiqlangan. Ham otada ham onada ikkalasida ham allergik kasal bo'ladigan bo'lsa, tug'ilayotgan bolalarning 50-60% allergik kasallik uchrashi mumkin. Mana atopik dermatitni aytib o'tdik. Atopik dermatitdan keyin masalan noto'g'ri lechenie, noto'g'ri davo muolajalari qo'llaniladigan bo'lsa yoki vaqtida davolanmaydigan bo'lsa, u qadamma-qadam allergik rinitga o'tishi mumkin. Bolajonimiz oldin terida qichishlar, yuzda toshmalar bilan bezovta qiladigan bo'lsa, endi bolajonimizda yana bitta allergik xastalik, bu allergik rinit qo'shiladi. Allergik rinit degani bu burun shilliq qavatlarining allergik yallig'lanishi hisoblanadi. Shu bilan birga ko'z shilliq pardasining allergik yallig'lanishi allergik konyuktivit deyiladi. Yanada agar mana shu bolajonimizda yoki o'smirlarda shu allergik kasallik to'g'ri davolanmaydigan bo'lsa yoki vaqtida shifokor vrach allergologga bormaydigan, o'z boshimchalik bilan davolaydigan bo'lsa, bu yanadan chuqurlashib qolishi mumkin. Ya'ni nafas yo'llarida pastki nafas yo'llariga, bronx yo'llariga o'tgandan keyin bronxial astma xastaligini keltirib chiqarishi mumkin. Bugungi kunda juda ham ko'p murojaat qilayotgan allergik bemorlarga keladigan bo'lsak,
Hozirgi kunda ko'pchilik o'z boshimchalik bilan vrachga murojaat qilmasdan dori-darmonlarni ishlatish, har xil dorilarni qo'ni-qo'shnidan yoki o'z tanish-bilishlaridan eshitib, har xil dorilarni qo'llash natijasida har xil dori allergik kasalliklari kuzatilmoqda. Mana kuni kecha ham mana oldimga murojaat qilib kelgan bemorimiz COVID bo'ldim deb o'z boshimchalik bilan har xil dorilarni aptekadan, ya'ni dorixonadan sotib olgan va butun badanga qizg'ish toshmalar toshib ketishi, ya'ni eshak yemi deyiladi xalq tilida. Shu bezovta qilgan va lablar, qovoqlar shishib ketishi, ya'ni kvinki shishi bilan murojaat qilib kelishdi. Bu bemorimizni anamnezini surishtirganimizda haqiqatan ham anamnezda oldin ham doriga allergiya bo'lganligi ma'lum bo'ldi. Shuning uchun yurtdoshlarimizdan shuni iltimos qilamizki, agar sizda oldin ham allergik holat kuzatilgan bo'lsa, albatta qanaqangi dori olishdan oldin albatta allergolog shifokori bilan murojaat qilishingizni so'raymiz. Chunki hozirgi kunda nomi har xil bo'lgan, tarkibi bir xil bo'lgan dorilarimiz juda ham ko'payib ketgan. Mana shu dori allergiyasini agar vaqtida murojaat qilmaganimiz dedi shu bemor. Buni og'ir holatlar, ya'ni anafilaktik shok deymiz, qon bosim tushib ketib, bemor hushidan ketib qolishi mumkin bo'lar edi. Yoki mana shu tashqarida bo'layotgan shishlar, labdagi, qovoqdagi shishlar, halqumda va pastki nafas yo'llarida shishlar bo'lib, hayotdan ko'z yumishi mumkin edi. Va yana bitta og'ir holatlari bor. Stevens-Johnson sindromi degan allergik kasallik bor. Lyella sindromi degan kasalliklarimiz bor. Bu juda ham og'ir holat hisoblanadi. Reanimatsiya bo'limlarida davolanadi. Bunda mana shu bemorni bütün tanadagi terini üst qismi, epidermis qismi shilinib tushadi. Xuddi kuyish kasalligiga o'xshagan kasallik hisoblanadi. Bunaqa kasallarimiz juda ham ehtiyot bo'lishlari kerak. Har bitta dorini iste'mol qilishidan oldin, hattoki yeyotgan narsani iste'mol qilishdan oldin faqat allergolog bilan maslahatlashgan holda qilishi zarur. Bugungi mavzumiz qavarchiqlar, ya'ni xalq tilida eshak yemi deyiladi. Eshak yemining bir necha xil turlari mavjud. Ularni uzoq davomiyligi bo'yicha o'tkir eshak yemi, ya'ni bu 1,5 oygacha, ya'ni 6 haftagacha bo'lgan vaqtda bo'ladigan bo'lsa, bu o'tkir qavarchiqlar deyiladi. Agar 1,5 oydan ko'proq davom etadigan bo'lsa, bu surunkali qavarchiqlar deyiladi. Qavarchiqlar turlari juda ham kelib chiqishi juda ham ko'p. Masalan, oziq-ovqat ta'sirida kelib chiqishi mumkin, dorilar ta'sirida kelib chiqishi mumkin. Yana xolinergik qavarchiqlar deyiladi. Bu ichki organlarni ishini buzilishi yoki asab sistemasi bilan bog'liq bo'lgan qavarchiqlar. Hattoki akvagen, mana sovuq suv ta'sirida sovuqdan kelib chiqadigan qavarchiqlar ham turlari mavjud. Surunkali qavarchiqlar bilan masalan ko'pchilik bemorlarimiz murojaat qilishadi. Doktor, men 2 yildan beri badanimga toshmalar toshib yuradi, eshak yemi. Vaqtincha diazalni ichsam, vaqtincha kamaytiradi, yoki umuman ta'sir qilmaydi. Qanaqa davolasak bo'ladi deb murojaat qilishadi. Bu bemorlarimizda birinchi tekshiruv usullarini olib boramiz. Qonda umumiy qon tahlili, qondagi umumiy immunoglobulin E miqdorini ko'ramiz va qolaversa spesifik immunoglobulin E ga qon analizlari qilishimiz mumkin. Shu bilan birga endi qavarchiqlarda juda ham katta rol o'ynaydi. Inson organizmidagi ichki organlar, jigar, o't qopining ish funksiyasi, oshqozon osti bezi, hattoki ichaklarni funksiyasi buzilishi, ko'pchilikda ich qotishlar bo'ladi. Qon-qonsimon bez funksiyasini buzilishlari ham mana shu qavarchiqlarni kelib chiqishida muhim ahamiyatga ega. Shuning uchun ultratovush tekshiruvi bilan o'sha qon-qonsimon bezi, o't qopi, jigar, oshqozon osti bezlarini uzunda tekshiruvdan o'tkazamiz va umumiy axlat tahlilini ham shu bilan birga tekshiruvni tavsiya qilamiz. Axlat tahlilida hattoki gijjalar chiqishi mumkin. Shunaqa qavarchiqlarni keltirib chiqaruvchi askarida, astritsa degan gijjalar, parazitlar bo'lishi mumkin. Ko'pchilik bemorlarimizda mana shu gijjalarni davolaganimizdan keyin, oshqozon ichak tizimi funksiyasini yaxshilaganimizdan keyin ham bu qavarchiqlar yo'qolib ketishi kuzatilgan.
Qavarchiqlar bilan kelgan bemorlarda birinchi ularni kelganida birinchi ularni terisiga ahamiyat berishimiz kerak bo'ladi. Terida qanaqa turdagi toshma bor? Urtikar toshmami, eritematozmi, papulyoz toshmami? Bu qavarchiqlarda bo'ladigan toshma bu urtikar toshmalar hisoblanadi. Ya'ni teri sathidan bo'rtib turuvchi toshmalar hisoblanadi. Toshmalarni ko'zdan kechirib bo'lganimizdan keyin so'rab surishtiruv amalga oshiramiz. Bemor qachondan beri bu kasal bezovta qiladi va qaysi narsani iste'mol qilgandan keyin yoki qanaqadir dori iste'mol qilgandan keyin bu bo'ladimi? So'rab surishtiruv, ya'ni anamnez yig'ish allergik anamnez deyiladi. Allergik anamnez yig'ib bo'lganimizdan keyin bemorga ultratovush tekshiruvini o'tkazishimiz zarur bo'ladi. Bunda qalqon suman bezi roli bo'lgani uchun qalqon suman bezi va ichki organlar, o't qopi, jigar, oshqozon osti bezi, qorin bo'shlig'i a'zolarini ultratovush tekshiruvini o'tkazamiz. Ultratovush tekshiruvimizda qalqon suman bezi ultratovushdan o'tkazadigan bo'lsak, bu bemorlarimizda ko'pincha autoimmunit tiroidit degan kasallik kelib chiqadi. Autoimmunit tiroidit tugunli bo'qoq bilan birga kelishi mumkin ko'pincha. Tugun o'zidan zaharli narsalar, zaharli moddalarni ishlab chiqargandan keyin bemorlarda qavarchiqlar toshishi kuzatiladi. Jigarga keladigan bo'lsak, jigar o'z funksiyasini yaxshi bajarmasligi, unda yana fermentlarni oshib ketishi yoki qanaqadir jigar kasalliklarini o'tkazgan bo'lsa bemorimizda gepatit kasalliklari shu jumladan yoki o't tufagini dimlanishi, xolesistit kasalliklarida ham xuddi shunaqa toshmalar kelib chiqishi mumkin. Oshqozon osti bezida pankreatit belgilari ko'pincha kuzatiladi. Pankreatit bo'lgandan keyin surunkali pankreatitda o'sha hazm fermentlari yetishmaydi. Ovqat hazm bo'lishi fermentlar yetishmagandan keyin inson organizmida ovqat yaxshi hazm bo'lmaydi. Har xil moddalar, zaharli moddalar foyda bo'lishi mumkin. Shu ta'sirida ham allergik kasalliklar, ya'ni toshmalar yuzaga kelishi mumkin. Qabziyat mana ko'pchilik bemorlarimiz 2 kun, 3 kun, hattoki 4 kunlab ichim kelmaydi deydi. Mana shu chiqib ketishi kerak bo'lgan modda chiqmayotgandan keyin organizmga qayta so'rilishi boshlaydi. Shu zaharli moddalar ta'sirida ham bo'lishi mumkin. Mana shu hamma oshqozon ichak tizimlarini ishini, funksiyasini yaxshilasak, mana shu chiqayotgan qavarchiqlarni tuzalishiga olib keladi. Keyingi navbatda ularga qon analizini buyuramiz. Qon analizida umumiy qon tahlili, umumiy qon tahlilida eozinofillarni ko'rishimiz mumkin. Ko'pincha bemorlarda eozinofillarimiz oshib ketadi va umumiy immunoglobulin E miqdori 100 gacha bo'ladi. Ko'pchilikda 100 dan hattoki 1000 gacha bo'lgan bemorlarni ko'rganmiz va shu bilan birga spesifik immunoglobulin E. Spesifik immunoglobulin E bu alohida qaysi moddaga organizmda sezuvchanlik oshganini aniqlaydigan qon tahlili hisoblanadi. Masalan, bemorimiz aytadi, "Menda nimaga allergiya borligini aniqlab bering" degan paytda bizlar spesifik immunoglobulinlarga qon topshiramiz. Bu bemorimizda yong'oqqa allergiya bormi, yoki tovuq go'shtiga bormi, yoki sutga bo'ladimi, yoki tovuq tuxumi bo'ladimi? Ko'pchilik bemorlarimiz "Menda allergiya berishi mumkin" deb ko'pchilik mevalarni, hattoki foydali mevalarni yemasdan yurishadi. Bizlar buni aniqlaganimizdan keyin o'sha yemayotgan vitaminlarga boy mevalar ularga allergiya bermaganligini biz aniqlab berishimiz mumkin. Shu yerda allergiya berayotgan narsalarning miqdori yuqori chiqadigan bo'lsa, aytamizki, shu moddalarni siz iste'mol qilmasangiz, shu allergiya holat sizda kuzatilmasligi mumkin deb davo muolajalarini bemorlarga o'tkazamiz. Bemorimizda qaysidir mahsulotga allergiya yuqori chiqadigan bo'lsa, shu bemorimizga tavsiya qilamiz, ma'lum bir muddatga, masalan 3 oygacha o'sha narsani iste'mol qilmay turishini so'raymiz. Undan keyin hamma allergik kasalliklari bezovta qilmasa, bemorda yana tekshiruvlarni o'tkazamiz. Endi allergiyani o'zi chin allergiya bo'ladi yoki pseudo allergiya degan narsa bor. Pseudo allergiya xuddi allergiyaga o'xshab, o'sha toshmalar toshadi, qichishlar bezovta qiladi. Klinikasi bir xil bo'laveradi. Lekin u yerda immun jarayon bo'lmaydi. Pseudo allergiya bu yolg'on allergiya hisoblanadi. Chin allergiyada 3 bosqichli klinik o'sha immun jarayon bo'ladi. Buni qayerdan farqlashimiz mumkin? Mana bemorlarimiz keladi, doktor deydi, "Men qulupnayni 1 kilo yesam toshma toshishim boshlaydi." Lekin masalan ozgina 2-3 ta yeganimda allergiya chiqmaydi. Nimaga unaqa degan savollar bilan murojaat qilishadi. Bu ularga tushuntirib, bu pseudo allergiya.
Eğer hakiki alergi bo'lganda siz ondan bir dona yoki hattoki yarım ta qulupni yeganda bu sizda alergi holat yuzaga kelishi mumkin. Chin alergi holat bu oziq-ovqatda yoki dori preparati miqdoriga bog'liq emas. Shu anamnezda so'rab surishtirganda shundan ham bilib olishimiz mumkin va boyaga aytganimizdek spesifik immunoglobulin yega qon analizini topshirganda ham bu narsa kelib chiqadi. Pseudo allergiya holatlarini sababchisi ko'proq boya aytganimizdek ichki organlarni o'z funksiyasini to'liq bajara olmasligi yoki parazitlarni bo'lishi, gijjalarni bo'lishidan kelib chiqishi mumkin. Bu davolashda ham katta ahamiyatga ega. Mana shu pseudo allergiyani ichki organlarni ishini to'g'rilasak, u o'z-o'zidan allergiya holat tuzalib ketishi mumkin va bemor xohlagan narsasini iste'mol qilishi mumkin bo'ladi. Davo muolajalariga keladigan bo'lsak, allergik kasalliklarni o'tkir bosqichida o'ziga xos davo muolajasi qo'llaniladi, ya'ni bu simptomatik davo muolajasi deyiladi. Ya'ni antigistamin dorilarni o'zi ham hozir birinchi, ikkinchi va ikkinchi avlod metabolitlari yoki uchinchi avlod antigistamin dorilar deb yuritiladi. Antigistamin dorilar beriladi. Agar bemorda og'irroq holatlar, kvin kesishlari yoki boshqa shunga o'xshash og'irroq holat bo'ladigan bo'lsa, bunda steroid preparatlar, steroid, kortikosteroid yallig'lanishiga qarshi preparatlarni o'zi bir necha xil bo'ladi. Ya'ni tizimli umumiy ta'sir qiluvchi kortikosteroidlar bor. Bular tabletka yoki inyeksiya ko'rinishida bo'ladi va ingalyatsion ko'rinishda bo'ladigan kortikosteroidlar bor. Ingalyatsiya ko'rinishida qachon biz qo'llaymiz? Allergik rinit kasalligida burun bitish, aksirish, burundan suv kelishi, ya'ni bu bahor, kuz oylarida hali o'simliklarni changidan kelib chiqadigan allergik holatlar, ya'ni palinoz kasalligi deymiz. Bunda o'sha allergik rinit kasalligida burunga sepiladigan nazal spreylar, ya'ni nazal kortikosteroidlar deyiladi. Bu faqat burunni shilliq qavatini allergiya bezovta qilayotgan joyiga ta'sir qiladi. Bu mahalliy kortikosteroidlarni biodostupnosti, ya'ni qonga so'rilishi juda ham kam bo'lganligi uchun buni hech qanday yomon ta'sir organizmga yo'q desak ham bo'ladi. Astma kasalligimiz, bronxial astma kasalligimiz ham, masalan, palinozda ham astma bo'lishi mumkin. Bemorlar keladi doktor, menda faqat bahor oyida apreldan may oyigacha burnim bitadi, nafasim chiqadi, yo'talaman deydi. Shunaqa paytda ham mahalliy ta'sir qiluvchi kortikosteroid preparatlarni og'iz orqali qo'llaydigan bo'lsak, o'sha bronxlarni o'zigagina borib, o'sha joyda o'zi yallig'lanishga qarshi ta'sir qiladi. Buni ham hech qanday yomon ta'sirlari yo'q deb aytib o'tishimiz mumkin. Xo'p, yana endi ikkinchi etapimiz bo'ladigan bo'lsa, bemorlarimizda qish faslida sovuq tushgandan keyin bemorlarimiz ko'pchilikda allergik xastaliklar uxlaydi, ya'ni tinch davrga o'tadi. Tinch davrda qiladigan bizani asosiy maxsus davomiz bor. Bu maxsus immunoterapiya deyiladi. Bu paytda qo'llaydiganimiz o'sha bemorda biz tekshiramiz, yoki qo'lga skalifikatsion testlarni qo'yamiz, yoki qon orqali spesifik immunoglobulinlarni aniqlab, nimaga, qaysi o'simlikka yoki changga bo'lyaptimi yoki qaysidir o'simlikka bo'lyaptimi, bularni aniqlab turib, o'sha allergenni, ya'ni sababchi allergenga nisbatan gipersensibilizatsiya deymiz. Ya'ni bu degani organizmni shu allergiya berayotgan moddaga o'rgatish. Ya'ni organizm oldin yot modda deb qabul qilib turgan bo'lsa, endi bu yog'iga bu yot modda emas degan maqsadda unga tushuntirgan holda unga qarshi kurashmasligini, ya'ni sezuvchanligini pasaytirish uchun biz qish faslida maxsus immunoterapiyani olib boramiz. Allergik kasalliklarni oldini olish bo'yicha avvalambor bu homiladorlik davridan boshlab harakat qilish kerak. Shu homilador ayolga ximiyaviy moddasi ko'p bo'lgan, har xil aromatizatorlar bo'lgan bo'yoqlar qo'shilgan oziq-ovqatlarni bermaslik kerak. Va shu jumladan allergiyaga moyilligi bo'lgandan keyin ularga hali allergiya berishi mumkin bo'lgan oziq-ovqatlar bor, moshli ovqatlar deymiz. Yong'oqlar, bular juda ham ko'p allergik xastaliklarni keltirib chiqarishi mumkin. Go'shtlardan ot go'shti, keyin shokoladlar, bular allergik xastaliklarni, masalan, uxlab yotgan allergiyani uyg'otib yuborishi mumkin. Homiladorlik davridan boshlash keyin mana chaqaloq tug'ildi. Chaqaloq tug'ilgandan keyin iloji boricha tabiiy o'sha ona emizishi kerak bo'ladi. Ko'pchilik fuqarolarimiz sun'iy ovqatga o'tkazib yuborishadi. O'sha sun'iy ovqatga o'tkazgan bolalarda ko'proq allergik holatlar kuzatiladi.
Bunu tekşürürler devamında alımlarımız ispatlayın. Şunun için ilacı barca 2 yaş geçen emizip keyin yine hoşumça avukatlar verişi bize tavsiye kılalımız. Yine şu cümlede aytib o'tsak bo'ladi, allergiyaga moyilligi bo'lgan bemorlarning yashash sharoitini birinchi o'rinda to'g'irlash kerak. Ko'pchilik bemorlar meni oldimga kelishadi, doktor yo'talaman, quruq yo'tal bezovta qiladi, uyingiz mabodo birinchi etajda emasmi deb savol bersa, qayerdan bildingiz deb savol berishadi. Chunki birinchi etaj masalan ko'p qavatli uylarda ko'pchilik zax bo'ladi. Namlik yuqori bo'ladi, namlikda zamburug'lar ko'proq havo tarkibida bo'ladi va u yerga kamroq quyosh tushishi natijasida allergiya keltirib chiqaruvchi uy kanachalari deymiz. Uy changi kanachalari. Uy changi kanachalarining ham bir necha xil turlari bor. U chang tarkibida bo'ladi. Dermatofagoz pitilinissimus, farineya degan xillari bor. Bular quyosh tushmaydigan, havo aylanmaydigan zaxro joylarda bu kanachalar ko'proq yashirgan. Tekshiruvlarimiz shuni ko'rsatgan. Keyin hali bemorimizga aytamiz, siz uyingizni almashtirishingiz kerak deganimda ko'pincha xafa bo'lib kelishadi, lekin uyni almashtirgandan keyin hatto shu bemorlarimiz dori-darmonsiz ham tuzalib ketganlar ko'pchiligini guvohi bo'lganmiz. Bu ham bir profilaktika yo'li deb o'ylayman. Keyin atrof muhit juda ham katta rol o'ynaydi. Atrof muhitda masalan paxta zavod bo'ladigan bo'lsa, paxta changi unga har doim tushib turaveradigan bo'lsa, unga allergiya xastaligini kuchaytirib beradi. Zavod fabrikalar bo'ladigan bo'lsa, uni ximiyaviy moddalari bo'lishi mumkin. Shuning uchun toza ochiq havo bo'lganini yaxshi deymiz. Keyin yeyotgan moddasi. Yeyotgan moddada hali aytib o'tganimiz har xil rangli ichimliklar, har xil ximiyaviy moddasi ko'p bo'lgan mahsulotlar iste'mol qilish va uyda mana shu yuvish vositalari, ayniqsa gellar hozirgi kunda juda ham chiroyli qilib bir marta gel bilan yuvsangiz oppoq qilib qo'yadi, lekin u qo'lga tegib ko'pchilikda allergiya holatlarini, allergiya dermatitlarini keltirib chiqishi mumkin. Yana aytib o'tishimiz kerakki, hozirgi kunda chaqaloqlarimiz, mana yangi tug'ilgan chaqaloqlarda ayniqsa ko'pchilik onalarimiz parashoklarda yuvishadi kiyimlarini. Yoki kir mashinaga solishadi. Bu albatta ximiyaviy modda bo'lgandan keyin yuvgandan keyin o'sha kiyimda ma'lum bir nisbatda qoladi. Va u yosh chaqaloqning terisi hali nozik bo'lgandan keyin unga o'z ta'sirini o'tkazmasdan qolmaydi. Ko'pchilik chaqaloqlarimizda o'sha yosh paytida allergiya paydo bo'lgandan keyin hali aytib o'tganimizdek qadamma-qadam allergik rinit, keyin bronxial astma, og'ir allergik xastaliklar shundan boshlanishidan kelib chiqishi mumkin. Shuning uchun yosh onalarimizga maslahatimiz shuki, iloji boricha yosh bolalar kiyimlarini parashoklarda har xil kir yuvish vositalari emas, o'sha nimani sovunda, kir sovunda yuvishni tavsiya qilamiz. Yana allergik kasalliklarni keltirib chiqaruvchi yana bir sababchi allergenlar bu maishiy allergenlar deyiladi. Bunga uy changi, hayvonlar va qushlarning patlari kiradi. Masalan, ko'pchilik bemorlarimiz uy sharoitida mushuklar bilan birga yashashadi. Ular har doim aksida burni bitib yoki yo'talib nafas chiqqan holda kelishadi. Biz tekshirganimizda hali immunoglobulinlarni immunoglobulin E spesifik immunoglobulin tekshirganimizda o'sha uyda yashayotgan, ya'ni birgalikda yashayotgan mushukka allergiyasi borligini ma'lum bo'ladi. Biz aytamizki, mushukni endi o'zingizdan yiroqroqda saqlashingiz kerak yoki kimgadir sovg'a qilib berib olishingizga to'g'ri keladi dedi deb tushuntirishlar beramiz. Qanchalik og'ir bo'lmasin, shu allergiya berayotgan mushukni sababchi hayvonni uydan yo'qotgandan keyin bemor bemalol nafas olib, allergiyadan qutulib qolgan paytlari bo'ladi. Yana bir ma'lumotni aytib o'tishim kerakki, ko'pchilik bemorlarimiz savol berishadi, bu allergiyadan qutulsak bo'ladimi yoki bir umrga shunaqa yashayveramanmi, jonimizga tegib ketdi-ku degan holatlarni ham kuzatamiz. Bularga shunaqa javob bergan bo'lardik. Allergik kasalliklarni boshlang'ich bosqichlarida og'irlashtirmasdan allergologga, ya'ni shifokor allergologga murojaat qilib, ular bilan o'sha haqiqiy nima allergiya berayotganligini aniqlab turib, shunga qarshi maxsus immunoterapiyalarni o'tkazsak, kasallikni iloji boricha tinch davrida o'tkazsak, bu maxsus immunoterapiyamiz 3 yildan 5 yilgacha qilinadi.
Ko'pchilik 80-90% bemorlarimiz bu kasallikdan qutulib ketishi mumkin. Shuning uchun kasallikni tinch davrida ham allergologga murojaat qilib, aniqlab maxsus immunoterapiyani olishini so'raymiz bemorlarimizdan. Endi faqat yengilgina darajada bu allergik xastaliklar tuzalar ekan degan xulosa kelib chiqish kerak emas. Kasallikni og'ir holatga olib kelib qo'ygan bemorlarga ham murojaatimiz bor. Agar kelib murojaat qilsanglar, biz ularni ham zararsiz dorilar bilan nazoratga olib beriladi. Ya'ni hozirgi kunda mahalliy ta'sir qiluvchi, organizmga zarari yo'q bo'lgan dorilarimiz chiqqan zamonaviy preparatlarimiz ular bilan bemalol kasallikni tinch davrga o'tkazishimiz mumkin va shundan keyin yana kasallik tinch davrga o'tgandan keyin yana ularga ham maxsus terapiyani o'tkazib ko'ramiz. Shunda ham baribir davolashimiz mumkin. Faqat bemorni biz to'liq o'rganib chiqishimiz zarur bo'ladi. Allergik kasalliklardan qancha tez tuzalishni xohlasangiz, shuncha oldin murojaat qilishingiz kerak bo'ladi. Allergik kasalliklar bu butun umr davom etadi degani emas. Vaqtida murojaat qilib kelsangiz, albatta buni biz to'xtatib qolishimiz mumkin. Bugungi mavzuni tanlashimizga sabab bugungi kunda pandemiya davrida mana koronavirus infeksiyasi sababli ko'pchilik bemorlarimizda vahimaga tushib, har xil dorilarni o'z boshimchalik bilan vrachga murojaat qilmasdan palapartish qo'llashlar natijasida allergik xastaliklarni kelib chiqishi bu sabab bo'ldi deb o'ylayman. Keyingi mavzularimizni nima qiziqtirayotgan bo'lsa, qanaqa allergik kasalliklarni qaysi turlari qiziqtirayotgan bo'lsa, bizga savollarimizga savollaringizni yo'llashingiz mumkin. Keyingi mavzuni tanlash bu sizga bog'liq bo'lib qolishi mumkin. Bugungi sonimiz qiziqarli va foydali bo'ldi deb o'ylayman. O'zingizni ehtiyot qiling. Xayr, salomat bo'ling.